qayta hujum etmoqda oldin yumib boradi. Bir ogohlantiradi. İkinci marta hujumga tushdi, og'zini ochib boradi. Hozir birinchisida og'zi yumib keluvdi. Hozir guvoh bo'ldingiz, ikkinchisida og'zini ochib boradi, o'sha chiqadi. Inson qisqa o'tirsangiz yaxshi emasmi? Yo'q, yo'q, mana shuni. Shuning uchun ilonlar o'zi ko'p hollarda bizlar ilondan qo'rqamiz, lekin ilonlar bekordan bekorga insonni chaqmaydi. Qachon unga bir ozor yetsa, yoki xavf tug'ilsa, o'shanda ham hujum qiladi. Hozir kobralarimizdan bir 30-40 ta bor. Keyin gadyuka degan ilon bor, shu boya qora ilon deyiladi. Keyin bir dona ifa ilonimiz bor. Bulardan biz bularni biz shunda shuncha pul tashlamaymiz. Hozir bitta hamma yerga ilon berganmizki, shu ilonni ko'rsang o'ldirma, olib kel. Biz senga shu xaridatni to'laymiz. Ilonni tushda ko'rsang ganch, unda ko'rsang yash degan. Yo'q, buni yash ko'rsatib kerak. Biz teginmasak, ular teginmaydi. Qobra ilonlarning bitta yaxshi odati borki, sizni uzoqdan ko'rganda o'zini ogohlantiradi. Pishqirib, yovchiqqan ovoz beradi. Mana qarang, hozir juda ehtiyotkor bilan o'z oldimga kelaman. Nega teginmaydi? Hozir chopish ehtimoli bor. Lekin ko'rdingiz?